Aynan akalar, ovora bo'lmanglar, sizlar ovora bo'lmanglar deb video chiqaryapmiz, to'g'ri maqsadda, to'g'ri qabul qilasizlar degan umiddamiz. O'sh shahri bu Tursunboyevaga ketadigan yo'l, Privokzalniy ham deyiladi. Mana Sharobiddin hoji, 5 ko'prik. Mana ko'ryapsizmi, mahalla ham kavlanyapti, qarab turing. To'g'ri borsangiz shu yo'l bilan Tursunboyeva Privokzalniy ko'chaga borasiz. Ana u yerdan ana borib chapga burilsangiz, Kalelin kolxozga burilasiz. Kolxozga, lekin kolxoz ham betonka bilan to'silgan. Kolxozga ham burila olmaysiz, to'silgan u yer ham. To'g'ri Tursunboyeva ko'chasi ham to'silgan. Qisqasi bu yo'lga umuman yurish kerak emas, ovoragarchilik bo'ladi. Lekin yurib ko'raman desiz, qani bir yurib ko'ring. Qaysi yo'l bilan yurasiz? Mo yo'l ham to'silgan. Bu yo'lni bilasizlar, rayondan kiradigan yo'l. To'g'ri rayondan kelganingizda mana shu yo'l bilan kirish mumkin edi oldin. Bu ham to'silgan. Mana 3 jo'ro, nariga jo'rolar, bu ham to'silgan. Endi qarang, mana kirib oldi. Qanday kirdi bilmadim. Endi mana yo'l ham to'silgan. Mendan so'rayapti, qayerdan chiqamiz deb. Endi mana yo'l ham to'silgan. Rayondagi mana rayon svitofori ko'ryapsizlar. Rayon svitoforidan to'g'ri kirganinglarda bu yo'l ham betonka bilan to'silgan. Endi qaranglar, mola qayerga ketyapti. Ashlaqa ovoragarchilik bo'lmasin degan maqsadda video qilib chiqaryapmiz. To'g'ri ma'noda qabul qilasizlar. Ko'rdinglar, aynan akalar. Hozir 3 ta yo'l to'silgan holatda turibdi. Rayonda yo'li. To'g'ri kirganingizda 5 ko'prik tomonga mana yo'l nariyoqdan kirganda, bu ham to'siq, plus to'g'ridagi Kalelin kolxozida pavroti ham to'siq. To'g'riga yo'l ham to'siq mana Tursunboyev ko'chasiga. Nimaga unaqa bo'lyapti? Inshaalloh yo'llar kengaytirilishi kutilmoqda. Shuni hisobiga yo'llar to'silib, ishlar tezlashtirilish maqsadida shunaqa. Endi ozgina shu Xudoyim hammamizga ofiyat bersin, sabr bersin deb qolamiz. Joninglar omon bo'lsin, yaxshi kunlarda, yaxshi yerlarda, yaqin kunlarda Xudo xolasa asfalt yo'llarda yurish barchamizga nasib qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum hammaga.